بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. محمد عليه السلام عالم لرجع رحمة أيلجان أزجى حبيب إتب تلجان پیغمبر لرنين أفزل إتب سيلجان Albatta siz buyuk xulq uzradirsiz deb maqtagan Robbimiz Alloh taologa hamd va sanolarimiz bo'lsin. Ikki olam sarvari, nubuvvat osmonining shamsi anvari, haqiqatlarning mehvari, oxir zamon payg'ambari Muhammad Mustofa sallallohu alayhi va sallamga durud va salovatlarimiz bo'lsin. Haq dinning fidokorlari Islom ummatining jonkuyarlari, bashariyat ahyorlari, Rasulullohning do'stu yorlari, olu ashablariga Allohning rizosi va mag'firati bo'lsin. Assalomu alaykum hurmatli aziz ustozlar, imom domlalar, qadrli anjumanimiz ishtirokchilari, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muhib ummatlari. Barchalaringiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muattar zikrlari bo'yiga mushtoq bo'lib, Allohni sevsangiz menga ergashing shiori ostida o'tayotgan ushbu anjumanga tashrif buyurgan ekansiz. Alloh ajru savoblaringizni ko'paytirib bersin va u zotning shafoatlaridan barchalarimizni Alloh o'zi nasibador aylagan bo'lsin. Khayrul kalami kalamulloh, kalomlarning eng yaxshisi Allohning kalomi. Ushbu anjumanni ochib berishlik uchun Qur'oni Karim tilovat bilan boshlasak, Allohning kalomini tilovat qilib berishlik uchun O'zbekiston Qur'on musobaqasi 2018 hakamlar hay'ati a'zosi Minor jami masjidi xodimi Maqsudxon qori G'oyibovdan taklif qilamiz. Marhamat qiling. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا تسليما من المؤمنين رجال
صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين اللهم نور قلوبنا وعقولنا بنور القرآن الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين رحمت خورك الله سيدنا راضي بولسن قرد دامزنا قلقان دعالنا الله إجابة تيلسن حرمتلي أنجمن اشتراكشلاري يعني بر بار برچنگزگ خوش كيلسز ديب قولمز برچمزگ معلوم اشبو قطلو مسكن ده هر يل ربيع الأول آيدا رسول الله صلى الله عليه وسلم نين سيرتلرن ارگانشك باشلنگن Mavlid anjumanlarini o'tkazishni ustozimiz marhum Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh ali joriy qilgan edilar. Alloh taolo bugungi yig'ilishimiz bu yerdagi tilovatu zikru duolardan o'z zotga ulkan-ulkan ajr va savoblar yetkazib, ruhi poklarini sarafroz aylagan bo'lsin. Hurmatli anjuman ishtirokchilari, Mavlid marosimlari ilmiy anjuman tarzida o'tkazilishi Yahud qasidalar, she'rlar kuylab majlisni shavqu zavq bilan o'tkazish ham mumkin. Ana shu ikkala uslubni birga jamlansa, yana ham yaxshi bo'lishligi, yana ham fayzga fayz qo'shilishligi tajribada buning yaqqol namunasiga o'zimiz guvoh bo'lib turibmiz. Shu boisdan bu anjumanni ikki qismga bo'ldik. Birinchi qismida ustozlarimizdan, imom domlarimizdan suhbatlar va oralarida qorakalarimizdan nashidalar eshitsak, Demak, bu anjumanimizning ikkinchi qismida esa Islom UZ portalining tanlov g'oliblari bor. Ana shu g'oliblarni
taqdirlov marosimi bo'ladi. Hozir esa mamnuniyat bilan barcha ishlarida Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga ergashish haqida suhbat qilib berishlik uchun Hilol nashr va Islom us portali rahbari Ismoil Muhammad Sodiq domlan taklif qilamiz. Marhamat ustoz. Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Vassalatu vassalamu ala khayri khalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram ustozlar, aziz mehmonlar. Robbimiz Alloh taoloning so'nggi rasuli, so'nggi nabiysi, bu dunyoda hidoyatchimiz, oxiratda shafoatchimiz, sarvari olam, xotamul anbiyo Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam tavallud topgan muborak oy munosabati bilan o'tkazilayotgan bugungi majlisimizga xush kelibsiz. Alloh taolo qadamlaringizga hasanot yozsin. Bu oy payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam har qachongidan ko'proq eslaydigan, u zotga har doimgidan ko'proq salovat aytadigan, sunnati mutahharalarga odatdan ko'ra ko'proq rioya qilishga harakat qilinadigan oy. Barchamizning ustozimiz, padar buzurg'orimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari bu oyni o'zgacha bir shodiyona kayfiyatda, ko'tarinki ruhda kutib olar edilar. Bu oy munosabati bilan mana shu bugungidek majlislar tashkil qilardilar. Unga bir shior tanlab, nashriyotimiz, portalimizni faoliyatini shu shior ostida yanada jonlantirib yuborar edilar. Ana shu xayrli an'anani baholi qudrat davom ettirish niyatida siz azizlar bilan yana bir bor Nabiy alayhissalomni eslashlik, birgalikda u zot sallallohu alayhi vasallamga salovatlar aytish, u zot haqlarida ilm ma'rifatlarimizni oshirib, u zotga ergashaylik va shu orqali Alloh subhanahu va taoloning muhabbatiga noil bo'laylik degan niyatda ushbu tadbirimizni tashkil qildik. Alloh taolo kutganimizdan fayzli, xayrli, barakotli bo'lishligini nasib qilsin. Bu yilgi Rabiul Avval oyiga agar Allohni sevsangiz menga ergashing deb shior qo'ydik. Shu munosabat bilan shior uchun olingan iqtibos keltirilgan oyatda, oyatni tafsirida ustozimiz aytgan so'zlarga quloq ossak. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Qul in kuntum tuhibbunalloha fattabi'uni yuhibbukumullohu va yaghfir lakum dhunubakum vallohu g'afurur rahim. Ayt, agar Allohni sevsangiz, menga ergashinglar. Shunda Alloh sizlarni sevadi va gunohlaringizni mag'firat qiladi. Alloh mag'firatlidir, rahimlidir. Allohga muhabbat, Allohga iymon quruq gap emas. Odamlar orasida iymoni borligi, Allohga muhabbat borligini aytish bilan sobit bo'ladigan narsa ham emas. Allohga haqiqiy muhabbat, haqiqiy iymon og'izda aytiladigan gap, vijdoniy his tuyg'u yoki ba'zi rasm rusumlarni ado etishdan iborat emas. Aslida bu Allohga va uning rasuliga to'liq bo'ysunishdan iboratdir. Agar Allohni sevsangiz, menga ergashinglar. Kim Allohga muhabbati borligini da'vo qilsa, bu da'voning to'g'ri yoki noto'g'riligini hukmi uning Nabiy alayhissalomga qanchalik ergashishiga qarab chiqariladi. Agar u Nabiy alayhissalomga to'g'ri ergashsa, da'vosi to'g'ri, ergashmasa to'g'ri emas. Payg'ambar alayhissalotu vassalomga ergashish har bir bandaga tuganmas baxt saodat keltiradi. Bu narsa haqida oyatning davomida shunday bayon qilinadi. Shunda Alloh sizni sevadi va gunohlaringizni mag'firat qiladi. Mu'min banda uchun Allohning muhabbatidan ham yaxshiroq baxt saodat bormi? Buning ustiga uning gunohlarini ham mag'firat qilsa. Tafsir Hiloldan keltirilgan iqtibosimiz shu yerda tugaydi. Ibn Munzirning tafsirida Hasan al-Basriydan quyidagilar keltiriladi. Odamlar ey Allohning rasuli, biz faqat Allohni yaxshi ko'ramiz deyishdi. Shunda Alloh taolo ayt, agar Allohni sevsangiz, menga ergashinglar. Shunda Alloh sizni sevadi va gunohlaringizni mag'firat qiladi. Alloh mag'firatlidir, rahimlidir degan oyat nozil qilindi. Demak, Allohning rasuliga ergashganlar
u zotning sunnatlarini qoim qilganlar Allohning suygan bandalari bo'lar ekan. Hasan al-Basri rahimahulloh aytadilar, insonlarning Allohga muhabbatining alomati rasulining sunnatiga ergashish bo'ldi. Musulmon kishining Alloh taoloning nazdida martabasi ham payg'ambar sallallohu alayhi va sallamga ergashish bilan o'lchanadi. Banda o'z hayotida sunnatni qanchalik ko'p tatbiq qilsa, Alloh taoloning nazdida ham shunchalik oliy maqom va mukarram bo'ladi. Bugungi mavlid tadbirimizdan ko'zlangan maqsadimiz ham aynan Rasul akram sallallohu alayhi va sallamga ergashish, u zotning shafoatlariga erishish, Alloh taoloning muhabbatiga sazovor bo'lib, roziligiga, rahmatiga yetishishdir. Shuning uchun bu kabi marosimlarimizda Nabiy alayhissalomning siyratlarini o'rganamiz, sunnatlarini o'rganamiz, u zotga durudu salovatlar aytamiz. Shoyatki Allohga iymonimiz ziyoda bo'lsa, Nabiy alayhissalomga muhabbatimiz ziyoda bo'lsa. Alloh barchamizga Rasuli sallallohu alayhi va sallamga ergashib, o'zi suygan bandalardan bo'lishligimizni nasib qilsin. Bugungi majlisimizni xayr baraka uchun jamlanishlardan bo'lishligini nasib qilsin. Bu majlisdan, bunda aytilgan so'zlardan, ma'ruzalardan, aytiladigan salovatlardan, o'qiladigan oyati karimalardan hosil bo'lgan savoblar barobarida savoblarni ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlarini ruhlariga erishtirsin. Oxiratlarini obod qilsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat domla Alloh taolo xayrli yo'lda olib borayotgan ishlaringizda Alloh o'zi madadkor bo'lsin. Allohga bo'lgan sevgimizni Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga ergashib izhor qilmoqlik baxtini barchamizga Alloh o'zi nasib aylagan bo'lsin. Ana endi so'z azizlar Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga ergashishda sahobalar hayotidan namunalar mavzusida suhbat qilib berishlik uchun O'zbekiston Qur'on musobaqasi 2018 hakamlar hay'ati raisi Islom ota jami masjidi imom noibi Hasanxon Yahyo Abdulmajidni taklif qilamiz. Marhamat qilak. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah va salatu vasalam ala sayidina va nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Aziz ustozlar, muhtaram mehmonlar, barchalaringizni ushbu tadbir bilan muborakbod etishga ijozat bergaysiz. Yuqorida muhtaram domlamiz aytganlaridek Rasul akram alayhissalotu vasallamga ergashish bu mu'minning musulmonchiligining mezoni hisoblanadi. Ustozimiz shayx hazratlaridan qilgan naqllari mana shu ma'noni ta'kidlaydi. Ustozimiz shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahmatullohi alayhining hayotlarida, u kishining ijodlarida bizga bo'lgan eng katta bir ozuqa ulug' salaf solihlarimiz, sahobai kiromlar, ulug' salaf solihlarimizning Rasul akram alayhissalotu vassalomga mutobaat ergashishlaridagi ularning ko'rsatgan namunalari, u zotning ustozimizning asarlarida ham bu borada ko'p ma'nolar bor va shu bilan birga ushbu ya'ni hayot sunnatni hayotga tatbiq etish borasida ham hazratimiz bizga hayotiy bir namuna ko'rsatgan edilar. Nega biz sahobalarning payg'ambarimiz alayhissalomga qanday ergashishlari haqida to'xtalib, bu borada izlanish qilishimiz kerak va buning ahamiyati nimada? Alloh subhanahu va taolo o'zining so'nggi dini Islom dini bilan yer yuzini munavvar qilar ekan, Islom barcha jihatdan ilgargi samoviy dinlardan imtiyoz va afzalligi bilan ajralib turdi. Avvalgi payg'ambarlarning ba'zi birlarida ergashuvchilari juda ham kam bo'lgan. Ba'zi birlarda bo'lmagan ham. Ba'zi payg'ambarlarning ergashuvchilari bo'lsa-da, payg'ambarlariga mutobaatlari, ya'ni ularga tobeligi hatto Qur'oni Karimda ham vaqti o'rni kelganda tanqid ostiga olingan. Misol uchun Musa alayhissalomga qavmi azor bergan. Lekin bu azor bergan qavm iymonsizlar emas edi. Aynan Musa alayhissalomni payg'ambarliklarini tan olgan, u kishiga ergashganlar edi. Rasul akram alayhissalotu vassalomning sahobalariga, ularning hayotlariga nazar solsak, ularda Rasulimiz alayhissalomga azob berish ko'chasiga yaqinlashish degan narsani o'zi yo'q. Balki bor vujudlari bilan o'zlarini Rasulullohga fido qilganlar.
İsa aleyhisselamning havariyleri tarixda zarbul masal bo'lib qolgan, ya'ni payg'ambarga ergashuvchi eng yaqin insonlar sifatida. Lekin ularning ham adadlari juda oz edi. Shu bilan birga o'sha havariylar ham Qur'oni Karim hikoya qilganidek, vaqti kelganda Allohdan mo'jiza ko'rsatishini, rasul payg'ambar Isa alayhissalom qo'lida mo'jiza ko'rishni va bu bilan qalblari taskin topsa degan umidni qilishgan. Lekin sahoba ikromlarning hayotiga nazar solsak, ularda bunday narsa yo'q. To'g'ri, musulmon bo'lmasdan oldin mo'jiza talab qilish yoki shunga o'xshash mo'jiza kutish holatlari, qidirish holatlari bo'lgan, lekin musulmon bo'lganlaridan keyin ular Rasul akram alayhissalotu vasallamdan hech qachon mo'jiza talab qilmaganlar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning sahobalarining adadlari ham bir mo'jizaviy holatni ifoda qiladi desak xato bo'lmaydi. Hadis shariflarda keladi, avvalgi payg'ambarlar nabiylarining adadi 124 mingta bo'lgan. Sahoba ikromlarning adadi ham rojih qavlga ko'ra ulamolarimiz aytadilarki 124 mingga yetgan. Oxirgi vaqtlarda sahobalarning adadi insoniyatga yuborilgan avvalgi payg'ambarlarning adadiga, demak, mutanosib holatga kelgan. Bu ham Rasul akram alayhissalotu vasallamning mo'jizalaridan desak bo'ladi va bizning muqaddas dinimizning, demak, boshqa dinlardan ajratib turuvchi imtiyozlaridan hisoblanadi. Sunnatga ergashish borasida kishilarning qarashlari turlicha. Kimlardir faqatgina diniy amallarda, ibodatlardagina sunnatga ergashish kerak deb o'ylaydi. Yana kimlardir, aytaylik, boshiga musibat tushib yo biror bir yumushini bitirish ma'nosida sunnatni qidirib qoladi. Yana kimlardir hozirgi kunda masalan sunnatni hayotga qanchalik ahamiyatligi haqida o'ylash tugul sunnatni inkor qilish, shubha tug'dirish borasida so'z qotadi. Lekin sahobalarning sunnatga bo'lgan munosabatlari, ularni sunnatga ergashishdagi tariqatlari bu sunnatga bo'lgan munosabatdagi eng to'g'ri yechim hisoblanadi. Nega? Chunki sahobalarning ergashishlari Rasul akram alayhissalotu vasallamning o'zlarining nazoratlari ostida bo'lgan. Bilamizki, payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning har bir harakat, har bir sakanotlari vahiy nazoratida bo'lgan. Uzot alayhissalom hech qachon Alloh norozi bo'lgan ishga rozi bo'lmaganlar va har qaysi holatda Allohning shariatini ustun qo'yganlar. Demak, sahobalarning ergashishlarida agar xatolik bo'lsa, payg'ambarimiz alayhissalom uni tuzatganlar. Shuning uchun Rasulullohga ergashishda eng go'zal namuna, eng to'g'ri namuna sahobalarning hayoti hisoblanadi. Chunki ularning taqlidlari, ularning Rasulullohga ergashishlari ham vahiy tasdiqi bilan siz bilan bizga namuna qilib qo'yilgan. Shuning uchun ulamolarimiz sahobalarning Rasul akram alayhissalotu vasallamga bo'lgan mutobaat, ergashishlaridan namunalarini keltirib zikr qiladilar. O'shalardan ayrimlarini biz ham eslab o'tamiz. Sahobalar din ishlarida payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamga qadamma qadam ergashishar edi. Abu Said Xudriy roziyallohu anhu aytadilar: Rasul akram alayhissalotu vasallam bilan bizga namoz o'qiyotgan edik. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam shippaklarini yechdilar namoz o'rtasida. Shunda jamoatdagi hamma namozxon shippagini yechdi. Namozdan keyin payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam so'radilar: shippakni nega yechdinglar? Sahobalar aytdilarki: "Ya Rasululloh, sizni yechganingizni ko'rib yechdik." Shunda Rasul akram alayhissalotu vasallam aytdilarki: "Yo'q. Menga Jabroil kelib, mening shippagimda, mening kavushimda kirlik borligini aytdi. Shuning uchun men uni yechdim, ya'ni najosat borligini aytdi. Sizlar yechishinglar shart emasdi", dedilar. Lekin sahobalarning ergashishi bu yerda namuna. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam namozda kavushni yechsalar yechyaptilar, kiysalar kiyadilar, mana shunday holatda. Abr ibn Shuayb otasidan, u bobosidan rivoyat qiladi: Rasul akram alayhissalotu vasallam bilan birga Saniyatul Vadodan tushib kelayotgan edik. Ustimda sariq yupqa kiyim bor edi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam menga mundoq qaradilarda: "Bu sariq kiyim ustingda nima qilyapti?" deb qo'ydilar. Men bundan bu kiyim Rasulullohga yoqmaganligini bildimda, to'g'ri uyga kelib
ahlimni oldiga kirdim. Qarasam ular tandurda o't yoqayotgan ekan, o'tga tashab kiyimni yoqib yubordim. Ertasiga Rasul akram alayhissalotu vassalomga ro'para bo'lgandim. Kechagi kiyim qani dedilar. Shunda ya Rasululloh, kecha sizga yoqmaganini sezib men uni tandirga tashab yubordim dedim. Shunda Rasul akram alayhissalotu vassalom, yo'q, u ayollarga bo'laverardi, ahli ayolingdan birortasiga bersang bo'laverardi dedilar. Lekin sahobalarni bu yerda ergashishdagi mutobaatdagi demak namunalar shuki, hatto ko'z qiri bilan qarab o'zlari Rasulullohga yoqmagandek ko'ringan ishdan ham ular demak hazir bo'lishar edi. Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu aytadilar, Rasul akram alayhissalotu vassalom tilladan uzuk taqdilar. Uzukni ko'zini qo'llarini barmog'ining ichki tomoniga o'girib oldilar. Faqat muhr uchun edi. Shunda sahobalar birin ketin uzuk taqa boshladilar, tilla uzuk. Shunda Rasul akram alayhissalotu vassalom, yo'q, men masjidda o'tirib turib uzukni tashlab yubordilar. Masjidda hamon oldida uzukni yechib tashladilar-da, keyin kumushdan uzuk qildirib taqdilar. Sahobalar hatto mana uzuk taqishda ham Rasul akram alayhissalotu vassalomga ergashganlari uchun Rasululloh uzukni yechishlari bilan ular ham uzukni yechib tashlashdi. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhu aytadilar, Nabiy alayhissalotu vassalom bir kishining qo'lida tillodan uzuk ko'rib, uzukni olib, qo'lidan olib pastga yechib qo'ydilar. Shunda haligi odam o'sha uzukni qaytib qo'liga ushlamadi. Odamlar aytishdiki, u uzukni Rasululloh erkak kishi taqmasin deb sendan yechib qo'ydilar, olib foydalansang bo'laveradi deyishdi. Shunda u kishi aytdilarki, haligi sahobiy, yo'q, Rasul akram alayhissalotu vassalom qo'limdan olib tashlagan narsani qaytib qo'lga olmayman dedilar. Abu Salaba Xushani aytadilar, odamlar sahobalar ya'ni bir joyga qo'nishsa, biror vodiyda yo biror bir yo'lda bir joyga qo'noqlashsa, Rasul akram alayhissalotu vassalom ularga aytadilar, inna tafarruqakum fi hadhihi ash-shi'ab wal awdiya inma zalikum min ash-shayton. Mana shu vodiylarda, yo'l bo'yilarda dam olganda tarqoq turishinglar bu shaytondan dedilar. Shunda odamlar shu darajada bir-birlariga jipslashib yaqinlashdiki, hatto ustiga bitta choyshab tashlasa hammasini qamraydigan darajada bir-biriga yaqin yotadigan bo'lishdi, yaqin o'tiradigan bo'lishdi. Rasul akram alayhissalotu vassalomga ergashishda ayollarning ham shijoatlari baland edi. Oyisha roziyallohu anho aytadilar, sahobalarning ayollarini vasf qila turib aytadilarki, Alloh subhanahu va taolo valiyadribna bixumurihinna ala jubihin. Ular xumur ro'mollarini jayblariga, yoqa yoriqlariga tashlab olsinlar degan oyat nozil bo'lganda, muhojir ayollarini ko'rdimki, Alloh ularni rahmatiga olsin, ustilaridagi kiyimlarini ikkiga bo'lib, yarmini ro'mol qilib tutib, yarmini yelkasiga tashlab yuradigan bo'ldilar dedilar. Ya'ni oyat nozil bo'lishi bilan Rasul akram alayhissalotu vassalomning tillaridan yangrashi bilan ana shunday unga amal qildilar. Bu yerda nima biz foyda olamiz? Bugungi kunda mana shu oyat valiyadribna bixumurihinna ala jubihin. Demak, ro'mollarini yoqa yoriqlariga tashlab olsinlar degan oyatdagi xumur ro'moldan murod nima degan fitnali savolni o'rtaga qo'yib, ushbu oyat tafsirida ayrim shubhalarni tarqatayotganlar bor. To'g'ri, xumur deb har qanaqa yopiqni aytiladi. Masalan, kichkina jaynamozni ham xumur, xumra deyishgan. Lekin oyatda aynan qaysi xumra nazarda tutilgan? Boshga tutiladiganmi yoki jaynamoz qilib yerga solinadiganmi degan savol tug'ilsa, ana biz sahobalar bunga qanday amal qilgan, ana o'shanga nazar solishimiz kerak. Sahobalar, sahobiylarning ayollari bu xumur deganda nimani nazarda tutdi, nimani tushunishdi? Agar ularning tushunchalarida xato bo'lsa edi, Rasululloh to'g'rilardilar. Ular tushungan tushuncha, amal qilgan yo'sin qaysi bo'lsa, demak oyatning ma'nosi shu bo'ladi. Rasul akram alayhissalotu vassalom oyatni shunday tafsir qilgan bo'ladilar. Oyisha roziyallohu anha aytadilarki, bu yerda boshdagi ro'mol nazarda tutilgan va ro'molni odatda orqadan tashlab yurishardi deydi imomi Zamaxshariy.
Keyin uni oldidan tashab yuradigan bo'lishdi. Ummu Salama roziyallohu anha ham ana o'sha voqiyani eslaydilar. Ana shunga o'xshash voqiyani aytadilarki, Alloh subhanahu va taolo yudnina alayhinna min jalabibihin. Ey payg'ambar, mu'minlarning ayollariga ayting, ular jilboblarini boshidan to'shasinlar oyati nozil bo'lganda, ansorlar xuddi boshida qarg'abor odamlarni singari ko'chaga chiqadigan bo'lishdi. Ya'ni boshlaridan kiyimlarini ana shunday tashlaydigan bo'lishdi jilboblarini. Bu ham demak bugungi kunni demak miqyosida olib qaraganimizda har birimiz uchun namunaviy holatlar hisoblanadi. Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu Rasul akram alayhissalotu vasallamga ergashdi, eng go'zal namuna ko'rsatgan sahobalardan hisoblanadilar. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam Makka fathida Ka'baga kirib namoz o'qidilar. Abdulloh ibn Umar roziyallohu anhu tashqarida qolib ketgandilar. Hazrati Bilal Rasululloh bilan birga ichkariga kirgandilar. Rasul akram alayhissalotu vasallam Ka'badan chiqishlari bilan Hazrati ibn Umar roziyallohu anhu yugurib chopqillab bordida Hazrati Biloldan so'radi. Ey Bilol, Rasululloh qayerda namoz o'qidilar? Qanday namoz o'qidilar? Hazrat Bilol ko'rsatib berdilar. Men eshikka orqani qilib, mana bergi ustun bilan ikki ustun o'rtasida devordan 3 ziro orqada turib namoz o'qidilar deb joyini ko'rsatdi. Ibn Umar roziyallohu anhu qachon Ka'baga kirsalar, o'sha yerda xuddi o'shanday namoz o'qirdilar. O'sha vaqtda ham Rasululloh chiqishlar bilan ham xuddi shunday namoz o'qiganlar va keyin ham Ka'baga kirganlarida aynan xuddi shunday Rasul akram alayhissalotu vasallam qanday turib namoz o'qigan bo'lsalar, qaysi joyda o'qigan bo'lsalar shunday namoz o'qirdilar. Muaviya roziyallohu anhu xalifalik vaqti Makkaga haj qilgani keldilar. Hajda Ka'bani tavof qilib, Ka'bani to'rala burchagini ham istilom qildilar. U kishi istilom qilish, ya'ni qo'l bilan siylab ko'zga surtish amalini istilom deydi. Istilom qildilar. Shunda Ibn Abbos roziyallohu anhu e'tiroz bildirdilar. Muaviya roziyallohu anhu aytdilarki, men Ka'bani biror burchagini tashlab ketishni istamayman dedilar. Shunda Ibn Abbos roziyallohu anhu va lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sizlarda Allohning rasulida go'zal o'rnak bor. Rasululloh faqat rukni yamoni bilan Hajarul Asvad burchagini istilom qilardilar dedilar. Shunda Muaviya roziyallohu anhu to'g'ri aytasan dedilar-da, shundan keyin haligi odatni tark etdilar. Ali roziyallohu anhu haqlarida ham mana shunday bir namunani ko'rishimiz mumkin. Fatima roziyallohu anha tegirmonda ko'p ishlaganlardan qo'llari qavarib ketgan edi. Rasul akram alayhisolatu vasallamdan xodim so'rab bordilar. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam xodim bermadilarda, uyga boringlar, men o'zim boraman dedilar. Keyin uydaliklik vaqtlarida Rasul akram alayhisolatu vasallam ularni oldilariga keldilar kechki payt. Payg'ambarimiz alayhisolam aytdilarki, sizlarga xodimdan ko'ra, xizmatchidan ko'ra yaxshiroq narsani o'rgataymi? Har gal to'shakka yotganda 34 ta takbir, 3 ta tasbih, 3 ta hamd ayting. Mana shu sizlarga xodimdan ko'ra yaxshi dedilar. Hazrat Ali roziyallohu anhu aytadilarki, men hayotimni oxirgi paytigacha mana shu narsani, ya'ni Hazrat Ali aytadilarki, men biror kun shu zikrni qo'ymadim dedilar. Shunda Hazrat Ali'dan so'rashdi, taqsir Siffin jangida bo'lgan kuni, Siffin voqiyasi bo'lgan kuni ham shu sunnatga amal qilganmisiz deganda, ha deb javob berdilar. Ummu Habiba roziyallohu anhodan rivoyat qilinadi. Rasul akram alayhissalotu vasallam aytdilar: "Kim bir kechayu bir kunduzda farz namozdan tashqari 12 rakat namoz o'qisa, unga jannatda bir uy bino qilinadi" deganlarini eshitdim. Shundan beri Rasul akram alayhissalotu vasallamdan shu hadisni eshitgandan beri men 12 rakat namozni tark qilmadim dedilar. Hadisni u kishidan rivoyat qilgan Ambas aytadi: "Men Ummu Habibadan shu hadisni eshitganimdan beri ushbu 12 rakat namozni tark qilmadim" dedi. Hadisni undan rivoyat qilgan Amr ibn Aws aytadi: "Men buni Ambasadan eshitganimdan beri 12 rakat namozni tark qilmadim" dedi. Nomon ibn Solim Ambasadan rivoyat Amr ibn Awsdan rivoyat qilgan muhaddis aytadiki, "Men shu hadisni eshitganimdan beri 12 rakat namozni kundalik nafl namozni tark qilmadim" dedilar. Ushbu hadis sharifda ham bir nuqtaga to'xtalib o'tishimiz lozim. Bugungi kunda mana bizning ulamolarimiz farz namozdan tashqari 12 rakat namozni, sunnat namozlarini, sunnat ravotibani ta'lim berib ketganlar, lekin hozir ko'p joyda savol bo'ladi. Masalan, sunnatni o'qmasdan chiqib ketib qolsa nima bo'ladi?
safarda sunnatni o'qish shartmi degan savolni qayta-qayta berishadi. Biz demak, ushbu hadisdan istifoda qilishimiz kerakki, Ummu Habiba roziyallohu anha aytadilar, Rasulullohdan eshitgandan beri shu 12 rakatni tark qilmadim deydilar. Demak, mana shunga amal qilinsa bizning ulamolarimizning tutgan yo'llari qanchalar demak asosga ega ekanini yana ham anglab olishimiz mumkin. Sahobalar oddiy ishlarda ham Rasul akram alayhissalotu vasallamga taqlid qilardilar. Rasul akram alayhissalotu vasallam bir kuni safarda ketayotib bir daraxtning ostiga to'xtab o'tdilar. Ibn Umar roziyallohu anhu birga edi. Shu bo'yi Hazrati Ibn Umar roziyallohu anhu mana shu daraxtni parvarish qilishga tushdilar. Va har gar shu yo'ldan o'tganda shu joyga tushib dam olib o'tardilar. Aslida ergashish lozim bo'lmagan ish, lekin Rasul akram alayhissalotu vasallamga ergashishda nihoyatda haris bo'lganlaridan o'sha daraxtni parvarish qilib so'lib qolmasin deb bir tarafdan uni parvarish qilib bordilar va o'sha daraxtni oldidan o'tganda har gal tushib qo'noqlab o'tadigan bo'ldilar. Jabir ibn Abdulloh roziyallohu anhu aytadilar, Rasul akram alayhissalotu vasallam bir kun qo'llarimdan ushab xonadonlariga yetalab bordilar. Uydan bir kesim non olib chiqdilarda, keyin ahllaridan so'radilar, bu non xurush qani, buni non xurushi dedilarda, keyin kirib sirka berishdi non xurushga sirkani berib olib chiqdilar. Keyin birga Rasul akram alayhissalotu vasallam bilan birga biz sirkani non bilan qo'shib yedik. Shundan beri sirkani yaxshi ko'raman va doim sirka yeyman deydilar. Yana bir ajoyib hikoya keladi. Hazrati Imom Ahmad rivoyat qiladilar. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu masjidga boradigan yo'llarida, vallohu alam bu xalifalik vaqtlarida bo'lgan bo'lsa kerak, masjidga boradigan yo'llarida Abbos roziyallohu anhuning tarnovi chiqib turar ekan. Tomidan tarnovi chiqib turar ekan, o'sha yo'ldan o'tib borar ekanlar. Bir kuni o'sha tarnovdan Hazrat Umar roziyallohu anhu ustlariga yomg'ir tushibdi. Hazrat Umar roziyallohu anhu haligi tarnovni sug'urib olib tashabdilar. Abbos roziyallohu anhu keyin Hazrat Umarga e'tiroz bildirgandek qilib savol beribdi. Tarnovni siz olib tashladingizmi? Ha, men olib tashladim. Ha, buni Rasululloh akram alayhissalotu vasallam o'z qo'llari bilan qo'ygandilar-ku debdi. Shunda Hazrat Umar roziyallohu anhu aytdilarki, men qasd qildim, Allohga qasamki, hozir men o'zim narvon bo'laman, sen qo'ling bilan Rasululloh qo'ygan joyga qo'yasan. Keyin Hazrat Umar roziyallohu anhu o'zlari yelkalarini tutib turibdilar. Abbos roziyallohu anhu u kishini yelkalariga chiqib, tarnovni Rasul akram alayhissalotu vasallam qo'ygan joyga qaytib o'rnatib qo'yishgan ekan. Ana sahoba ikromlar Rasul akram alayhissalotu vasallamga ergashdi, ana shunday go'zal namunalarni ko'rsatganlar. Bularning barchasi payg'ambarimiz alayhissalomni taniganlaridan, u zotga muhabbat qilganlaridan edi. Shu bilan birga sahobalarning mutobaatlarida yana bitta biz bugungi kunda oladigan istifoda shuki, ularning Rasulullohga ergashishlari mo'tadillikning garovi hisoblanadi. Mana dinda haddan oshish, tajovuzga yo'l qo'yish, yoyinki dinda beparvolikka yo'l qo'yish holatlarining hammasi mazmum, mazammat qilingan holatlar bo'lsa, mo'tadillik talab qilingan, o'sha mo'tadillik qanday bo'ladi desa, Rasul akram alayhissalotu vasallamga ergashishdagi mo'tadillik bu sahobalarning mutobaatlari hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo hammalarimizga ularga ergashish baxtini nasib aylasin. سبحانك اللهم وبحمدك لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك رحمت قرك مزبولي صحبتingiz uchun tashakkur aytamiz. Azizlar, Mavlid marosimlarining xususiyatlaridan yana biri yuqorida ta'kidlab o'tganimizdek, ularda payg'ambar alayhisolamga muhabbat namoyon etib, turli she'r va nashidalardan, qasidalardan o'qib, shavq va muhabbatlarni charxlash bo'lib kelgan. Buni o'rni juda ham katta va majlisga o'zgacha shukuh va fayz baxsh etadi. Shu munosabat bilan hozir biz qorakalarimizga navbatni bersak-da ulardan go'zal bir nashidalarni eshitsak. Marhamat qorakalar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها
أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية مستدرا فيض البركات على ما أنا له وأولاه وأثني بحمد موارده سائغة هنية ممتطيا من الشكر الجميل مطايا وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية المنتقل في الغرر الكريمة والجباه وأستمنح الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه وأستجديه هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا ناظما من النسب الشريف عقدا تحل المسامع بحلاه وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه Muhterem azizler, hazırge okulgen bende muallif Cafer İbni Hasan el-Berzenci rahmetullahi aleyh hamdü sana salavatlar aytip kitabke mukaddime yeseydiler. Adette mevlüt yığınlarda aldıngi tedbirlerimizde biz Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'nin hılkatları, hulkları barasındaki bentlerini bana şu eserden yetkezip tercüme kılıp kilgen edik. Mülahaza kılsak cüde köp joylarda bu mavzuda gapirarkan biz-ku, lekin Rasul Akram alayhissalatu vasallamning nasl nasablari haqidagi band ko'pincha qolib ketib qolar ekan. Shuning uchun ko'pchilikka bir istifoda bo'ladi degan ilinjda ustozlarimizning ijozatlari bilan bugun ana o'sha Rasulullohning nasl nasablari borasidagi bandni qisqacha o'qib, qisqacha tarjimasi bilan tanishib o'tishni rejalashtirdik. Inshaalloh bu ham baraka istifoda bo'ladi. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam özlerinin nesablarını daim bir fakir bilen tilge algerler. Hasar ibn-i Sabit'ke Kureyşliklerge, hacivlerge cevap kaytar digende Ya Resulullah, onların benim bir edepini biremen deyip kastkıyan peyitte. Etkerler ki, onların içinde benim babalarım var ki o digerler.
Şunda Hasan ibn Sabit, men sizni ajdodlaringizni xamirdan qir sovurgandek sovurib ajratib olaman deganlar. Demak, Rasul akram alayhissalotu vasallamning ajdodlariga bo'lgan muhabbat munosabatlari ana shunday edi. Ana o'sha buyuk ajdodlarni qisqacha bir demak, tarixlarini, ta'riflarini qilib o'tamiz. Imomi Barzanjiyning mavlud asarlaridan. Wa ba'du fa aqul هو سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم ابن عبد الله ابن عبد المطلب واسمه شيبة الحمد حمدت خصاله السنية ابن هاشم واسمه عمرو ابن عبد مناف واسمه المغيرة الذي ينتمي الارتقاء لعلياه ابن قصي واسمه مجمع سمي بقصي لتقاصيه في بلاد قضاعة القصية إلى أن أعاده الله تعالى إلى الحرم المحترم فحما حما اللهم صل على محمد يا رب صلي عليه وسلم اللهم صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم اللهم صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم Muallif aytadilar, Sayyidimiz Muhammad alayhissalotu vassalom Abdullohning o'g'lidirlar. U kishi Abdul Muttalibning o'g'li, uning ismi Shaybatul Hamd edi. Uning oliy sifatlari, xislatlari maqtalgandir. U Hishomning o'g'li, uning ismi Amrdir. U Abdumannofning o'g'li, uning ismi Mug'iradir. Uning oliy janobligidan yuksak qadr topgani zikr qilinadi. U Qusayning o'g'li, uning ismi Mujammi'dir. Alloh subhanahu va taolo hurmat qilib qo'ygan haramga qaytarilib, daxlsizligini himoya qilgunicha u yerdan uzoq joylashgan Quzoa yurtida bo'lgani uchun Qusay deb atalgan. Ibni Kilabi va ismuhu Hakim. ابن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهري واسمه قريش وإليه تنسب البطون القرشية وما فوقه كناني كما جنح إليه الكثير وارتضى ابن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس وهو أول من أهل البدن إلى الرحاب الحرمية وسمع في صلبه صلى الله عليه وسلم ذكر الله تعالى ولباه اللهم صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم اللهم صلي على محمد يا رب صلي عليه وسلم اللهم صلي على محمد يا رب
رب صلي عليه وسلم. قسي كلابنين أغلى دور أنين اسم حكيم دور او مرنین اغلا، او کعبنین اغلا، او لعینین اغلا، او غالبنین اغلا، او فهرنین اغلا دور. فهرنین اسم لقب قرش دور. قرش اروغلار اونگه نسبت بیرلده. اوندن یقارسه کبشیلیک مایل بولب رازی بولگندیک کنانیلر دور. او فهر مالکنین اغلا، او نظرنین اغلا، او کناننین اغلا، او خزیمنین اغلا، او مدرکنین اغلا، او الیاسنین اغلا دور. İlyas birinci bolib haram maydonlariga badanalar, ya'ni qurbonlik jonliqlarini haydab borib qurbonlik qilgan kishidir. Uning pushtida Nabiy alayhi salatu vasallamning Alloh taoloni zikr qilib tarbiya aytganlari eshitilgani naql qilinadi. Ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan وهذا سلك نظمت فرائده بنان السنة السنية ورفعه إلى الخليل إبراهيم عليه السلام أمسك عنه الشارع وأباه وعدنان بلا ريب عند ذوي العلوم النسبية إلى الذبيح إسماعيل عليه السلام نسبته ومنتماه فأعظم به من عقد تألقت كواكبه الدرية وكيف لا والسيد الأكرم صلى الله عليه وسلم واسطته المنتقى. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. إلياس مزارنين أغلى او نزارنین اغله، او معدنین اغله، او ادنانین اغله دورور. گوهرلارن آلی قدر سنت برمقلاری تزیب برگن مرجان منشودور. شارع اونه خلیل الله ابراهیم علیه السلام گچه آلب چکشدن ازنه تیده و بونه استمده. یعنی رسول اکرم علیه السلام ادنان گچه بولگن بابالارن ازدارن نام و نام زکر کلدیلر ده او یاقاگه نسب چلر یارغان کششکن دیب توختالدیلر من هم شویرده توختالمن دیدی مؤلف. Adnan isə heç şübhəsiz İsmail əleyhissalamın, Zəbihullahın avladlarındandır. Parlaq yıldızlardan tizilgən bu muncaq nə qədər büyük, qanday qılıb şunday bölməsin, axır onun sar halqası Seyyid-i Əkram sallallahu aleyhi və səlləm bolsalar. Nəsəbun təhsibul ulə bihuləhu bihuləhu قلدتها نجومها الجوزاء الجوزاء حبذا عقد سودد وفخارين وفخارين أنت فيه اليا
اليتيمة العصماء العصماء حبذا عقد سودد وفخارين وفخارين أنت فيه اليتيمة العصماء العصماء وأكرم به من نسب طهره الله تعالى من سفاح الجاهلية أورد الزين العراقي وارده في مورده الأني ورواه حفظ الإله كرامة لمحمد لمحمد آباءه الأمجاد صونا لاسمه صونا لاسمه تركوا السفاح فلم يصيبهم عاره عاره من آدم وإلى أبيه وأمه وأمه تركوا السفاح فلم يصبهم عاره عاره من آدم وإلى أبيه وأمه وأمه سرات سرى نور النبوة في أسارير غررهم البهية وبدر بدره في جبين عبد المطلب وابنه عبد الله عطر اللهم قبره الكريم بعرف شديم من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه اللهم صل وسلم وبارك عليه. Rahmat qorakalar. Ana endi mamnuniyat ila Usmon ibn Maz'un jami masjidi imom xatibi ustoz Ishoqjon domla Begmatovni taklif qilamiz. Marhamat ustoz. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin was salatu was salam ala khayri khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Alloh taologa beadad hamdu sanolarimiz va payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga esa behisob salovat va durudlarimiz bo'lsin. Hamda bugungi bu tadbirimizdan ko'zlangan maqsaddan afzalrog'ini Alloh taolo o'zi muvaffaq qilib bunga tashrif qudum qilgan avvalo ustozlarimiz, hofizul Qur'onlar siz aziz muxlislarni har bir bosgan qadamlaringizga Alloh taolo bitmas tuganmas ajr mukofotlar, savoblar yozgan bo'lsin. Azizlar, bu mavzudan ma'lumki, demak, o'zini musulmon sanayotgan, o'zini musulmonlardan deb e'tirof etayotgan ba'zi bir toifalar, jamoalar, firqalar borki, ular payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sunnatlarini mutlaqo rad etadilar. Ularni eng katta namoyondalarini, o'sha jamoani Qur'oniylar deb ataladi. Alhamdulillah hozirgi kunda bizning yurtimizda bu Qur'oniylarni birorta ham a'zolari unga ergashadiganlar, unga tobi bo'lganlar yo'q deb umid qilamiz va bundan keyin ham bo'lmasin. Chunki biror bir joyda Qur'oniylikni da'vo qiladigan uni g'oyalarini, uni aqidalarini, uni fikrlarini qo'llab-quvvatlaydigan yoki tarqatadigan birorta insonni ko'rmadik. Lekin ming afsuslar bo'lsinki, dunyo miqyosida bor. Ko'proq Hindiston, Pokiston, hozirgi kunda Angliya va Turkiya mintaqalarida, davlatlarida mana shu e'tiqodni tarqatayotgan va musulmonlarning o'rtasiga shundoq ham qancha-qancha firqa va jamoalar, guruhlar paydo bo'lgan paytda bular ham o'zlarini
kundan kunga adadlarni ko'paytirib borish uchun harakat qilib turganligi yo'q emas, balki bor. Shuning uchun bizning yurtimizda yo'q bo'lsa-da, ogohlantiruv ma'nosida toki mana shunday insonlar ularni g'oyalarini tarqatishga harakat qilayotganlar bo'lsa, shundoq tezlik bilan bilib ularga qarshi kurashish, ularni g'oyasi noto'g'ri ekanligini har taraflama isbotlab berishga harakat qilishimiz kerak. Va bugun payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning mavludi sharif anjumanlari mana bu tadbir bo'lganligi uchun aynan o'sha sunnatga xilof bo'lgan, sunnatni rad etayotgan toifalar to'g'risida ham ma'lumot berib qo'ysak foydadan xoli bo'lmaydi. Qur'oniylarni avvalo zohir bo'lishi xavorijlar davriga borib taqaladi. Ana shu xavorijlarni ba'zi birlari Qur'oni Karimdan boshqa shar'iy mastar yo'q, ya'ni shariatning barcha hukmlari faqatgina Qur'ondan olinadi, Qur'ondan boshqasi hammasi rad etiladi deb da'vo qilganlar va Mu'tazililar ham ba'zi birlari xuddi shunaqangi bo'lishgan. Ularning asosiy da'vosi zinokor, ya'ni oila qurganlar zinokor, zino bilan shug'ullanadigan bo'lsa, ularni rajm qilish, toshbaron qilishlik to'g'risidagi hukmni rad etishadi. Chunki bu Qur'oni Karimda yo'q deydi. Vaholanki bu biz ahli sunna val jamoa e'tiqodimiz bo'yicha rajm oyati karimasining hukmi qolgan, tilovati nas qilingan xolos. Oyati karimalarni ichida bu narsa bo'lmasa-da, ya'ni tilovatda bo'lmasa-da, lekin hukmi boqiy ekanligini payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning sunnatlari orqali bilganmiz va bunga e'tiqod qilamiz. Undan keyingisi mahsiga mas tortish borasida. Chunki oyati karimada biror bir joyda mahsiga mas tortish haqida xabar yo'q, balki bu sunnat bilan sabit bo'lgan. Ular esa sunnatni inkor etishib, demak, mahsiga mas tortish yo'q, faqatgina oyoqlar qish bo'lsin, yoz bo'lsin, mahsi kiyilgan bo'lsin, kiyilgan bo'lmasin, farqi yo'q, yuvilishiga kerak degan ma'noda e'tiqod qilishadi. Xo'p, ularni sunnati sharifni, shariatning mastari ekanligini inkor etishiga dalillari nima? Dalillari a'udhu billahi minash shaytonir rojim, inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun. Sadaqallohu azim. Albatta bizlar zikrni, ya'ni Qur'oni Karimni nozil qildik va uni o'zimiz saqlaguvchimiz degan oyati karimani asosan dalil qiladi. Sababi deydi, Allohni o'zi Qur'oni Karimni barcha o'zgarishlardan saqlagan va saqlashligi to'g'risida va'da bergan. Qiyomat kunigacha Qur'oni Karimning birorta oyati, birorta harfi, harakatiga ham hattoki hukmiga hech qanday o'zgartirish kiritish imkoniyati yo'q. Chunki Robbil alaminning o'zi buni saqlashligi to'g'risida va'da bergan, ammo bundan boshqasida va'da bermagan deydi. Alloh taolo va'da bermadimi? Demak, sunnatlarga o'zgartirishlar kiritilgan. Ularga to'liq ishonib bo'lmaydi. Shuning uchun biz sunnatlarni shariat hukmini oluvchi mastar ekanligidan chiqarib tashlaymizda, yolg'izgina Qur'ondangina hukm olamiz xolos deydilar Qur'oniylar ular. Ikkinchi bir oyati karima ularning dalillari a'udhu billahi minash shaytonir rojim, fahkum baynahum bima anzalalloh, ya'ni Alloh taolo nozil qilgan narsa bilan ularni o'rtasida hukm qilgin deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Alloh taolo buyurgan. Demak, Alloh nozil qilgan narsa faqatgina Qur'oni Karim. Qur'oni Karimdan boshqa narsa vahiy bo'lishi mumkin emas va Alloh taolo tarafidan nozil etilganligi mumkin emas deyishadi. Demak, ular hadis shariflarni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yuborilgan vahiy ekanligini va u Qur'oni Karimdan albatta lafzi va ma'nosi butunligicha emas, balki ma'nolarining o'zi vahiy ekanligini ular inkor etadilar, hadis shariflarni shuning uchun tan olmaydilar. Ya'ni sunnatni, shariatning ikkinchi mastari ekanligini tan olmaydilar. Ammo ularning eng katta bir makrlaridan bittasi payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni tan olishadi. Mana shu joyda ko'pchilik aldanib qoladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni payg'ambar ekanligini tan olishadi. U zotga iymon keltiradi, barcha rasullar va nabiylarga iymon keltirganlik kabi ilohiy kitoblarga iymon keltiradi, hammasi bor. Faqatgina shariatning masdari borasida Qur'oni Karimdan boshqa hamma narsani tark etishadi. Ijmoni ham, qiyosni ham, istihsonni ham, maslahatul mursalani ham, qavli sahobini ham va hokazo va hokazo hammasini rad etadilar.
Endi bularni mana shu sunnati sharifni tan olmasliklarining o'zidan ham ko'pchilik oddiy namoz ham musulmonlar ham bilib olishlari mumkin. Mana mendan avval chiqqan vaizlar aytib o'tdilar, agar shariatda sunnatni mastar deb tark etiladigan bo'lsa, juda ham ko'plab amallar tark etilishiga to'g'ri keladi. Juda ham ko'plab amallar. Oddiy biz har kun takrorlab yurganimiz o'sha sunnat ravotib bo'lgan namozlarni ham sunnat namozlarni ham tark etishimizga to'g'ri keladi. Chunki bular oyati karimada yo'q, balki hadisi sharif orqali, sunnat orqali sabit bo'lgan. Biz buni tan olmaymiz deb ular mutlaqo sunnat namozlarini o'qimasdan yurishlari mumkin. Yana ularni katta bir bizlarning farqi ahli sunna val jamoadan Qur'oni Karimdagi nosih va mansuhlarni ham rad etishadi. Mutlaqo Qur'oni Karimda mansuh bo'lishi mumkin emas, ya'ni birorta bir oyatni hukmi bekor qilinishi mumkin emas degan da'voni qiladilar. Nosih mansuh yo'q deydi. Undan keyingisi esa ular Qur'oni Karimni tafsirlarini faqatgina Qur'on bilan tafsir qilinadi. Va o'sha Qur'onni tafsirini aql bilan ular tushunishadi o'zlaricha, go'yoki Qur'oni Karimning tafsiloti, uni muqayyadi, uni ta'kidi, uni va hokazo boshqa qaydlashlarini hadis shariflardan olmaydi mutlaqo, sunnat saniyadan olmaydi. Faqatgina Qur'oni Karimni, Qur'oni Karimni o'zi bilangina tafsir qiladilar, boshqa narsani umuman rad etadilar. Mana shu juda katta xavf. Chunki bizlar uchun Qur'oni Karimning eng katta tafsiri bu hadis sharif. Agar hadis sharif bilan tafsir qilinmasa, Qur'oni Karimni deyarli ko'pchilik odam tushunmaydi. 99.9% musulmonlar tushunmaydi desagan bo'laveradi. Faqatgina mujtahid bo'lgan zotlargina ular ham to'liq tushunisha olmaydi agar hadislar bo'lmasa. Agar sunnatga e'tibor berishmasa. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sahobiy kiromlar doimiy holda Qur'oni Karimni oyat kalimalarini tafsirlarini so'rab yurganlar. Va undan tashqari Alloh subhanahu va taolo أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأنزلنا إليك الذكرى لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون صدق الله العظيم وبز منابو الذكرنا نازل قلقامز يعني قرآن كريمنا سيز انو انسانلار وچن ولار وچن نازل بلغن آيات كريمالارنا بيان اتب چنترب إزاه برب شرخلب تفسيلات لارنا كيلترب برشنگز وچن چورگامز دي الله تعالى شاید که ولار فكر يرتسلار. Agar mana shu oyati karimaga muvofiq payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oyati karimalar to'g'risidagi tafsirlarini, tafsilotlarini, bayonlarini, izohlari, sharhlarini, qaydlarini e'tiborga olmaydigan bo'lsak, mutlaqo biz oyati karimalarni tushuna olmaymiz va oyatni o'qigan sari inson zalolatga ketib qoladi desak ham mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Zotan bizlarni ojiz aqlimiz Qur'oni Karimni to'g'ridan to'g'ri tafsir qilib, undan nima ko'zlangan ekanligini, undagi maqsadlarni, tafsilotlarini tushunib olishga yetmaydi va bundan bo'lishi mumkin ham emas. Agar bor deb shunday bo'lganda, payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni yuborilishlaridan ko'zlangan hikmat ham qolmas edi. Agar u zot Qur'oni Karimni bizlarga tafsir qilib berishlariga o'rin bo'lmasa, umuman u zotni yuborilishlaridan hattoki ko'zlangan maqsad mohiyat qolmasdi. Eng katta vazifalari Qur'oni Karimni bizlarga yetkazib berish va tushuntirish, uni amalda qanday tatbiq qilib qo'llanishini ko'rsatib berishi. Mana hozirgina mendan oldin chiqqan vaiz Hasanxon qori domlamiz aytib o'tdilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga sahobiy kiromlar qadamma qadam ergashganlar. Nima uchun ular to'g'ridan to'g'ri oyatga ergashmadilar? Balki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ergashdilar. Chunki o'sha oyatni qanday tatbiq bo'lishi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hayotlarida ko'rinar edi. U zotni xulqul Qur'on, Oyisha onamiz aytganlar, butun xulqlari, odoblari, yurish-turishlari, har bir harakati, sakonatlari Qur'oni Karimga muvofiq, munosib, xuddi Qur'oni Karimdagidek edi. Shuning uchun sahobiy ikromlar Qur'oni Karimdagi oyatni hattoki ba'zi birlari ma'nosini tushunmasalar ham to'g'ridan to'g'ri payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ergashganlar va to'g'ri o'sha oyatga harimaga amal qilgandek qilib ketaverganlar. Mana shu bizlarga ibrat bo'lishlari kerak. Ming afsuslar bo'lsinki, bu toifalar hozirgi kunda ancha-muncha yoyilib boryapti.
xosatan internet sahifalarida juda ham ko'p o'zlarini sahifalari bor, kanallari bor, tarqatayotgan ahli ilmlari bor, go'yoki o'zlarini tarqatayotgan namoyandalari bor. Ming afsuslar bo'lsinki, internetga kirib qolayotgan yoshlarimiz bilmagan holatda bular faqat Qur'ondan gapirsa, ha, eng to'g'ri yo'l shu ekan, faqat Qur'ondan gapiryapti-ku degan ma'noda ergashib qolishlari mumkin. Ming afsuslar bo'lsinki, barcha adashgan toifalarning shiorlari go'zal bo'ladi. Bular o'zlarini ahli Qur'on deb atashadi. Ahli Qur'on deb. Ana shu nomni o'zi ko'pchilikni chalg'itib qo'yadi. Bu makr bu. Aslida ustozimiz marhum Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari aytadilar o'zi. Har qanday yangi paydo bo'lgan toifa, jamoa, guruhga ergashmanglar. Chunki yangi paydo bo'lyaptimi, albatta adashgan bo'ladi. Bular ham o'sha xavorijlar davridan boshlab sekin-sekin paydo bo'lishni boshlagan. Yangi paydo bo'lgan guruh bular ham, jamoa. Shuning uchun bularni da'vosi har qancha osmonu falakda bo'lsin, ahli ilmlar ku bitta so'zini o'zidanoq bilib oladi. Ammo oddiy mo'min musulmonlar, biz ahli Qur'onlarmiz, biz Qur'onga ergashamiz deb oyati karimalarni o'qisa, to'g'ridan-to'g'rilarga tobi bo'lib ergashib ketaverishliklari mumkin. Shuning uchun ogohlantirib qo'yyapmiz. Endi aytishlaring mumkin, shuncha oyati karimalar borku, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ergashish, tobi bo'lish to'g'risidagi. Nahotki ular o'sha oyati karimalarni bilmasa. Biladi. Ularning ham ichlarida hofizning Qur'onlari bor. Qur'oni Karimni o'zlaricha fahmlari, aqllari bilan tafsir qiladiganlari bor. Masalan, a'udhu billahi minash shaytonir rojim va ma ataakumur rasulu fakhuduhu va ma nahakum anhu fantahu. Yoki boshqa bir oyat karimada a'udhu billahi minash shaytonir rojim va atiyullohu va atiyur rasul. Yoki yana bir oyat karimada va man yuti'ir rasula faqad ata'alloh. Bunday oyat karimalar ko'p. Ya'ni kim rasulga itoat etsa, Allohga itoat etgan bo'ladi. Kim Allohga itoat etishni da'vo qilsa, rasulga itoat etsin. Yoki rasul alayhisalotu vasallam nimani olib kelgan bo'lsalar, ana shu narsani olinglar va nimadan qaytargan bo'lsalar, shunda qaytinglar. Nihoyatki shu oyati karimani ular bilmaydi. Bilishadi. Lekin ularning da'vosi shuki, aytadilarki, bu yerda Alloh taolo rasul alayhisalotu vasallam Alloh taolo tarafidan qanday vahiyni bizlarga yetkazgan bo'lsalar, mana shunga ergashing deyilyapti. Rasululloh bizga nimaiki vahiyni olib kelgan bo'lsalar, biz shu vahiyga ergashamiz. Lekin o'zlaridan chiqarib gapirgan bo'lsalar, biz unga ergashmaymiz. Va vahiy faqatgina oyati karimadur. Hadis shartlar esa vahiy emas deb ular ana shu sunnatlarni inkor etadilar. Vaholanki Alloh subhanahu va taolo oyati karimasida va ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha degan. Demak biz hadis shariflarining ham ma'nosi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga ilhom qilingan, vahiy qilingan, u zot havodan olib biron bir narsani o'zlaricha o'ylab turib aqllari bilan gapirmaganlar. Albatta Alloh taolo tarafidan ilhom qilingan narsanigina gapirganlar. Shuning uchun biz u zotning sunnatlarini, shariat ahkomlarini ikkinchi masdari deb olamiz. Endi agar shuni ikkinchi masdarlikdan chiqarib tashlanadigan bo'lsa, aytingchi masalan mana namozni biz tushuna olamizmi? Alloh subhanahu va taolo aqimus solo degan, namozni qoim qilinglar degan. Qani shu hadis shariflarni o'qimagan inson aqimus sologa amal qilib namozni qoim qila oladimi? Ulamolarimiz aytadilarki, aqimus solati liduluki shamsi ila ghasaqil layl desa, o'zi namoz degani bir rakat ham namoz deb e'tiborga olinadi lug'atan. Undoq bo'lsa deydi, bir rakatini erta bilan bomdodda o'qib qo'yib, bir rakatini kechqurun shomdagi xuftonda o'qisang bo'laveradi deydi. Agar hadis shartini e'tiborga olmasak. Ha, biz namozni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sallu kama ra'aytumuni usolli. Men qanday namoz o'qiganimni ko'rayotgan bo'lsalaring, xuddi o'shanday namoz o'qinglar deganlar. Jabrol alayhisalotu vasallam kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bomdod, peshin, asr, shom, xufton hamma namozni birma-bir boshqa va oxirgi vaqtlarida ikki martadan kelib har bir namoz uchun o'rgatib ketganlar. Va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam biz ummatlarga ana shu namozlarni qanday o'qilish kayfiyatlarini, amalga qanday tatbiq etilishini sunnatlarida qoldirganlar. Tasavvur qiling, agar sunnatni shariatning ikkinchi maslari deb olmasak, nimalar bo'lib ketadi? Bu o'z-o'zidan silliqlik bilan musulmonlarning iymonidan ayirish. Bularniku mana shunday ayiblari katta, o'ta ko'p bo'lganligi uchun ko'pchilik musulmonlar ajrata oladi. Ammo bugungi kunda yana yangi toifalar, o'zga bir toifalar, guruhlar borki, ular bularni
yo'lini o'rganib, bularniki o'ta oshkora bo'lganligi uchun hiylalarni ko'proq ishlatib, makrni ko'proq ishlatib, o'zlarini chiroyli nomlar ostiga yashirib, ahli sunna va jamoadanman deb turib, musulmonlarni ahli sunna va jamoadan chiqarib aldayotganlar, salafiylar, vahobiylar, hizbullohlar, hizbut tahrir, akromiylar, o'zimizdan chiqqan ma'rifatchilar va hokazolarchi. Bular ham o'zi aslida sunnatga itoat etishmaydi. O'zim guvohi bo'lgan bir voqeani gapirib beray. Hajga borganimizda Jidda aeroportida qo'nalgohida tushdik. Shom vaqti bo'lib qoldi. O'sha joyda jamoa bo'lib, u yerda azon aytildi aeroportda. Namoz o'qilish boshlandi, bir arab imomgarchilikka o'tdi. Farz namozini o'qidik biz ham ixtiyor qilib birgalikda. Farz namozini o'qib bo'lib, shunda jamoatga qaradida ma'ruza qilishni boshladi. Ma'ruzasi ittiba'ur rasul, rasul alayhisolatu vasallam ergashish to'g'risida ketyapti ma'ruza. Va ma ataakumur rasul fakhuzuhu deyapti. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam nimani olib kelgan bo'lsalar shunga ergashinglar deb o'qib ketyapti. Ma'ruza qilib ketyapti. Lekin sunnat ravotibni o'qigan yo'q o'zi. Men jamoaga aytdimki, bunaqangi soxtakorlarning gapiga quloq solmanglar. Bu soxtakorlar Rasulullohga ergashish to'g'risida gapiradi-ku, lekin o'zi ergashmaydi. Nimaga ravotib sunnatni o'qimayapti? Bu muqimku bu. Bizku musofirmizni bahona qilishimiz mumkin, lekin bu muqimku. Muqim bo'lgan holda nima uchun sunnati ravotibni o'qimayapti? Sunnati ravotibni o'qimagan inson, ya'ni muakkada sunnatni amalga oshirmagan inson Rasulullohga ergashish to'g'risida gapirishga haqqi bormi? Mutlaqo haqqi yo'q. Hiylani qarang, makrni qarang. Rasulullohga ergashish kerak deb turib o'zi boshqa yo'lga olib ketyapti. Chunki Rasululloh desa musulmonlarning qalbi eriydi. Rasululloh desa ular darro eng to'g'ri yo'l shu yo'l, shunga ergashishimiz kerak ekan deb tushuncha hosil bo'ladi. Bilmagan holda bechora oddiy samimiy xalqimiz, sodda xalqimiz ularga ergashib qo'yadi. Hozir kunda ham xuddi shunday. Biz faqat Qur'on va sunnatga ergashamiz. Faqat Qur'on va sunnat bizni aytadiganimiz. Qur'on va sunnatdan boshqasini e'tiborga olmaymiz. Qo'y u palonchi mazhabiyni gapini, pisonchi ulamoyni gapini yig'ishtir deb turib, nayrang qilib, sekingina pismiq qilgancha ish olib borib, musulmonlarimiz yo'ldan urib qo'yotganlar, aynan sunnatdan yuz o'girtirib qo'yotganlar yo'q emas. Ichimizda ko'payib boryapti. Ming afsuslar bo'lsinki. Yaqindagina mana men Qozog'istonga xizmat safari bilan borib keldim. Qozog'istonda juda ham ko'payib ketibdi bu narsa. Noyitda ko'p. Hammasini og'zidan sunnat tushmaydi, lekin sunnatni amalga oshirmaydi. Shulardan biz ehtiyot bo'lishimiz kerak. Qur'oniylarni ku ajratib olish oson juda ham. Ammo mana bu nayrangchilarni, bu niqob ostiga yashiringanlarni, Qur'on va sunnat niqobi ostiga yashiringanlarni ajratib olish qiyin. Shuning uchun o'ta yoshlarimizga ehtiyot bo'laylikki, internet sahifalarida juda ham ko'plab ana shunday da'volar tarqatilyapti. Ammo o'zlari o'sha aytayotgan da'volarga mutlaqo amal qilishmaydi. Aslida dinimizga qarshi kurashadi, Qur'on va sunnatga qarshi kurashadi. Alloh subhanahu va taolo ularga ham insof bersin, tavfiq bersin. Mana shunday ulug' oilalarda turibmiz. Alloh ularni ham haqida qilgan duolarimizni qabul etsin. Barchalarimizni to'g'ri ahli sunna va jamoa e'tiqodi bo'yicha ibodat qilmoqlik va amaliyotlarni ham ana shunga muvofiq bajarmoqlik baxtidan doimiy holda bizlarni o'sha baxtga muvaffaq etsin. Oxirgi nafasimizgacha o'zi bardavom etsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Rahmat ustoz, qilib bergan suhbatingizni Alloh taolo qabul aylasin va barchalarimizni manfaatli qilsin. Endi mana bu Allohni sevsangiz menga ergashing shiori ostida o'tayotgan bu anjumanimiz juda ham bir katta shuyux bilan o'tyapti. Mana shu shuyuxga bir yana bir shuyux qo'shishligi uchun, fayzga fayz qo'shishligi uchun qorilarimizni taklif qilganmiz. Bulardan bir go'zal nashidalar eshitsak, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Alloh, Alloh, Alloh على نور رسول الله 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 على نور رسول الله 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 على نور رسول الله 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 على نور رسول الله
طه اللي في المعنى حب مجمعنا طه اللي في المعنى حب مجمعنا يلي انتو هنا معنا حيوا رسول الله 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 على نور رسول الله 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 على نور رسول الله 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 على نور رسول الله سيدنا النبي حنين سهل كده ولين سيدنا النبي حنين سهل كده ولين بين يا زين بين حسن رسول الله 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 على نور رسول الله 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 على نور رسول الله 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 على نور رسول الله امتى اشوف عيدو واحضن ايدو بايدو امتى اشوف عيدو واحضن ايدو بايدو واقول له بحبك سيدو وليلات احيا معاه الله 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 على نور رسول الله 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 alemler sultanı dertlerinin dermanı canlarının cananı Muhammed Nebine canlarının cananı Muhammed Nebine Muhammed Nebine Muhammed Nebine canlarının cananı Muhammed Nebine canlarının cananı Muhammed Nebine Nebiler evlası Resuller alası Hayat bahş enfası Muhammed Nebine Hayat bahş enfası Muhammed Nebine Muhammed Nebine Muhammed Nebine
Muhammed Nebine Canlarının cananı Muhammed Nebine Terikler hayatı Muminler necatı Hak dinin sebatı Muhammed Nebine Hak dinin sebatı Muhammed Nebine Muhammed Nebine Muhammed Nebine Canlarının cananı Muhammed Nebine Canlarının cananı Muhammed Nebine Mihrli gözleri hikmettir sözleri tolun ay yüzleri Muhammed Nebine tolun ay yüzleri Muhammed Nebine Muhammed Nebine Muhammed Nebine Canlarının cananı Muhammed Nebine Canlarının cananı Muhammed Nebine Keltirib Kur'an'ı Kutkarmış insan'ı Nakd etti rızvan'ı Muhammed Nebine Nakd etti rızvan'ı Muhammed Nebine Muhammed Nebine Muhammed Nebine Canlarının cananı Muhammed Nebine Canlarının cananı Muhammed Nebine Östürmiş kızlarını Kaldırmış izlerini Seversiz ve bizlerini Muhammed Nebine Sevarsız ve bizlerini Muhammed Nebine Muhammed Nebine Muhammed Nebine Canlarının cananı Muhammed Nebine Canlarının cananı Muhammed Nebine Siz uçun canımız Fidadır her anımız Veslingiz ermanımız Muhammed Nebine Veslingiz ermanımız Muhammed Nebine
محمد نبينا محمد نبينا جانلرنين جانانا محمد نبينا جانلرنين جانانا محمد نبينا جانلرنين جانانا محمد نبينا. İndi əzizlər, Allahını sevsəniz, mənə ergəşin şiarı astı ötəyətkən əncümənimizin ikinci qısmı yuqarıda ətib ötkənimizdik. Bir qəncə sağıqlar var, ənəşi o sağıqlar özlərinin egələrini kütəyəbdi. Hazır əvvələn var, közü aciz bolsa da qalbi açıq insanlarımız var aramızda. Bu qalbi açıq insanlarımızın Qur'an'a bolgan muhabbətləri siz bilən bizdən kəm bulmagan dərəcədə bir qiyas. Mənə şu közü aciz, qalbi açıq insanlarımızın rəğbətləndiriş məqsədidə Qur'an uz sayti və kənəli xadımları bu əzizlərimizə birən yazıqdəgi Qur'an'ı təqdim qiliş niyyətidə ekərlər. Mənə şu Qur'an'ı tavşırışlıq üçün mənə şu sayıd xadımı və yürgüzüsü Hasan qarikəmizi təkilif qiləmiz. Kirlilə qarikələ. Sizlərə mənə birən yazıqdəgi demək Qur'an'ı Hasan qarikəmizi tavşır yaptılar. Ulanı qorulardan alasılar. Allah mübarək qısın. Qur'an gəbolgan muhabbət dinginizdə bundan da ziyadə eləsin. Rəhmət qarəkə. Rahmat qorakalar, salomat bo'linglar. Ana endi Islom uz portali tanlov e'lon qilgan edi. Ana shu tanlov g'oliblari bor. Lekin g'oliblarni taqdirlashdan oldin shu tanlovda faol ishtirok etgan ishtirokchilarimiz bor ekan. Mana shu ishtirokchilarni demak sovg'alar bilan ularni xushnud qilishlik uchun Isoqjon domlamizni taklif qilib qolamiz. Demak ustoz Isoqjon domla qo'llaridan faol ishtirokchilar sovg'alarni qabul qilib oladilar. Demak faol ishtirok etganlar Davron Nurmuhammad sovg'alar muborak bo'lsin. Keyingi tanlovlarda g'oliblik nasib qilsin. Ixtiyorjon Po'latov tanlovda faol ishtiroklari uchun alohida sovg'alar ustozimiz shayx hazratlarining qadamiga mansub tafsiriy hilol va esdalik sovg'alar. Ana endi 3-chi o'rinni olgan ishtirokchilarimizni taqdirlash uchun ustozimiz Yahyo Qoridamizni taklif qilamiz. 3-chi o'rinni olgan ishtirokchilarimiz bir emas, ikkita ekanlar. Demak, birinchilari Fatima Ali. Ikkinchilari esa Sanjar Qobil. Demak, 3-chi o'rin olgan ishtirokchilarimizga alohida qimmatbaho sovg'alar va albatta shahodatnoma. Sovg'alar muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin sovg'alar. Rahmat qordida sizga ham. Ana endi ustoz Ismoil Muhammad Sodiq domlamni taklif qilamiz. 2-chi o'rinni olgan ishtirokchimizni taqdirlash uchun Sunnatulloh Abdulbosit. Demak, bu kishi tanlovimizda 2-chi o'rinni olganlar va 2-chi o'rinni olganliklari uchun shahodatnoma va albatta qimmatbaho sovg'alar. Sovg'alar muborak bo'lsin. Rahmat qoraka. Demak, Islom uz portalining tanlovi g'olibi, mutlaq g'olibi, birinchi o'rin sohibi Muhammad Odil. Alloh muborak qilsin. Odatga ko'ra, demak, anjumanning yakunida xatmi Qur'on bag'ishlanadi.
100 ortiq xatmi Qur'onlar qilingan ekan. Avvalambor payg'ambar alayhisalomga, qolaversa ustozlarga, o'tgan azizlarimizga, xususan ustozimiz shayx hazratlariga bag'ishlanadigan xatmi Qur'onlar bor ekan. Hozir xatmi sag'ir qilib berishlik uchun Shokirjon domlamizni taklif qilamiz. Xatmi sag'ir qilib bersalar, ustozlar inshaalloh duo qilib beradilar. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد صلى الله عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما أنشدناه إلى روح سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا خصوصا إلى روح فضيلة الشيخ محمد صادق محمد يوسف اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إنك مجيب الدعوات وقاضي الحاجات ومنزل البركات ورافع الدرجات ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. حملنا الله سبحانه وتعالى دنيا وآخرتlarımızı abad kılsın. İmanda İslam'da sabit kadem kılsın. Özünü muhabbetine aşina kılsın. Her hal fitnelerge, bu dünyanın cilvelerge mahliya bulup şunga bağlanıp kalışlıydan özü panah versin. Rabbena atina fid dünya hasene وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك